Xotin, nimang turdimi? Nima? Ha, nimang borki, shu turdimi deyapman. Nima tushuntirib gapiring, nimani ma'lumasdan? U yerda yotibdi-ku nimang. Ana shu turdimi deyapman, ana. O'g'limmi? Ha, ana shu turdimi deyapman. Siz hali uyda yotibdi. Bo'ldi, bor, chaqirib chiq. Hamsoyangga borish kerak. Assalomu alaykum, kelin, yaxshimisiz? Nimangiz yaxshimi? Tushunmadim. Nima manmishing sani? Menga qarang, eringiz yaxshimi deb so'rayaptilar, ibi. Shuni to'rasa bo'ladi-ku. Kim? Nima kelanding, Ismat? Shu o'g'lim nimangni ko'rib qolibdi. Bir kayf kelgan, bir bersang shu nimang o'ynasa. Ana. Nima kayf ketdi? Ha? Ana, tarvuz to'p deysiz. Ha, shu ana shu futbol o'ynamoqchi bachalar bilan. Shunday demaysanmi? Hay, olaversin, o'ynasin. Men to'g'ri gapirsang bo'ladi shuni, Ismat. Endi siz amakini to'g'ri tushunmang. Bilasizki, dadam so'z boyligi kam. Shunga nima deyaveradilar-da. Ha, ha. Musi kapak. Ana hozir xotining ko'rdim, nimasi yomon katta ekan. Tushunmadim. Nima deysan sen, Ismat? Sen og'zingga qarab gapir. Menga qarang, darrov xotiningiz dadam murdi, qo'li katta ekan debdilar. Ha, shuni to'g'ri aytsang bo'lmaymi? Mayli, sog' bo'ling. Davay. Nima? Xotining ayt. Nimasini yopib qo'ysin. O'ytan qaytan hammasi qarab o'tyapti. Nimani? Ayt. Darvozangizni aytibdilar. Ha. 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 Sog' bo'linglar. Shu Ismatni bir kun bittasi tilini qoparib oladi-da.